Minsk'dan Toshkentga uchgan Uzbekistan Airways samolyoti portlash xavfi ostida ekani sababli Rossiyaning Domodedovo aeroportiga favqulodda qo'nishga majbur bo'ldi. Bunga samolyot bortida bomba borligi haqida xabar berilgani sabab bo'lgan xabar Rossiya va Belarus aviatsiya xizmatlari xodimlarining emaillariga noma'lum manzildan yuborilgan. O'sha paytda Airbus A320 samolyoti bortidagi 104 nafar yo'lovchi va ekipaj a'zolari qanday holatga tushganini tasavvur qilish o'ta mushkul. Odatda bunday vaziyatda havo kemasi komandiri yo'lovchilarga majburiy qo'nishning asl sababini ochiqlamaydi, biroq Belarus poytaxtidan havoga ko'tarilgan samolyot ko'p o'tmay Moskva aeroportiga qo'ngani yo'lovchilarning ichini takapuka qilgani shubhasiz. Har holda tasavvur qilishning o'zi qo'rqinchli bo'lgan holat bu. Samolyot bortidagi barcha yo'lovchilar, ularning yuklari, havo kemasi saloni tekshirilganda hech qanday portlovchi qurilma topilmagan. Hodisa natijasida hech kim jabrlanmagan. O'zbekiston Airways kompaniyasining xabar berishicha, Minsk-Toshkent 710 reysi mahalliy vaqt bilan 12 aprel kuni soat tungi 1:30 da Toshkent xalqaro aeroportiga kelib qo'ngan. Farg'onada Olimpiya zaxiralari kolleji bosh hisobchisi 4.3 milliard so'mni o'zlashtirib, onlayn qimorga tikib yuborgani aniqlandi. U 2019-21 yillar davomida o'ziga asossiz ravishda jami 4 milliard so'm ish haqi va ustama hisoblab borgan. Bundan tashqari u kollej o'qituvchilari nomiga ham plastik kartalar ochib, ularga 310 million so'm miqdordagi byudjet mablag'larini o'tkazgan va ularni o'zlashtirib yuborgan. Bosh prokuraturaning xabar berishicha, talon-taroj qilingan 4.3 milliard so'mni janob xazinabon onlayn qimor o'yinlariga tikib yuborgan holat yuzasidan bosh hisobchi va boshqalarga nisbatan jinoyat kodeksining 167 va 209 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bosh gumondor ehtiyot chorasi sifatida, ya'ni qochib ketmasligi uchun qamoqqa olingan. Ayni paytda tergov davom etmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda ayol kishi yosh bolalarni ayovsiz kaltaklab, xo'rlayotgani aks etgan video tarqalgan. Bu internet foydalanuvchilarining g'azabiga sabab bo'lgandi. Avvalroq videodagi ayol Qoraqalpog'istonning Xo'jayli tumanida yashashi, u eri bilan ajrashgani, ayol videolarni Rossiyada yurgan bolalarning otasiga yuborgani haqida xabar bergandik. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, ayni paytda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ayol jinoyat protsessual kodeksining tegishli moddasiga asosan vaqtincha ushlab turilibdi. Bolalarni kaltaklagan ayol Qoraqalpog'iston Ichki ishlar vazirligi xodimi bilan suhbatda nima uchun bunday qilganini quyidagicha izohlagan. Xo'jayni Moskvada, uyda yolg'iz ikki qizim bilan yashayman. O'rtada shu ota-onam kasal bo'lib, ularni ham shokka yetkazayotgan bo'ldim. Bu videoni o'zimiz Özüm videoya aldım. Hiç kim bilmedi. Kim gecibet sonunda demiştim? Erimge yubardım. Erim onu nima qilib, menga rahmi kelar, uydagilarga boring, xabar oling deb aytar. Bizani yonimizda ham kelib, ular bo'lar deb qo'yladim, lekin unaqa bo'lmadi. Yana videoga oldim, yana unaqa bo'lmadi. Keyin qarasam, o'zi Xudo ko'zimni ochdi, o'rtada yaqinda otamni berdik, yuzi bo'ldi. Ya otang o'ldimi deb unga kelgan yo'q. Shu norasidalarning ko'z yoshi mana shu deb bilaman. Otamni ham barvaqt olamdan o'tishdi. Onam endi kasal bo'ldi. 5 yosh kichkinam, 2.5 yoshda. Kechiriladigan narsa emas, lekin xalqimdan iltimos qilib so'rardim. Bilib bilmay yomon kommentariyalar yozmasdan, mani ichimda ham bir narsalar bo'lgandi, lekin u qizlarimni Xudo bor ekan, Xudoga ming qatla shukr, bori bor. Agar men shu yerda urib, nima qilib, invalid qilib yoki o'ldirib qo'yganman bo'lardim. Shu xudoni qarashgan ekan, hozir qizlarim sotpasa, Xudoga shukr, hozir oyda yashayapti qizlarim, baxtli. Har kuni park nimalarga olib boramiz xo'jayinim bilan. Lekin endi qaynonam bizni baxtli bo'lib o'tirganimiz, u alam nima qila olmayman. Mana shu eski videolarni topib olib, nima qilishyapti. Shuningdek, mas'ullar qizchalarning bugungi holati haqida ham ma'lumot berishdi. Ma'lum bo'lishicha, onasining zug'umiga uchragan qizaloqlar shifokorlar nazoratiga olingan. Qizlarga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatildi. Hozirgi vaqtda mana qizlarning sog'lig'i va ularning ahvoli yaxshi, uyqusi, muloqotga yaxshi kirishib, ovqat yeyishlari, o'ynab, sog'liqlarini tiklab tibbiyot xodimlari nazoratida bo'lib turibdi. Bu hodisadan keyin bu qizlar onasidan ajratilib yakkalan o'sha tibbiy xodimlar nazoratiga
o'tkazildi. Hozirgi vaqtda ahvollari qoniqarli, juda kayfiyatlari ham o'zini tutishlari adekvat holatda. Eslatib o'tamiz. Bola huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi qonunga ko'ra davlat bolaning shaxsi daxlsizligini ta'minlaydi hamda bolani zo'ravonliklarning barcha shakllaridan, shu jumladan jismoniy va ruhiy zo'ravonlikdan, qiynoqlarga solishdan yoki shafqatsiz, qo'pol yoxud inson qadr-qimmatini kamsituvchi boshqa shakldagi muomaladan himoya qiladi.